Matbuot uyida bo'lib o'tgan navbatdagi matbuot anjumanida Samarqand viloyat avtomobil yo'llari bosh boshqarmasi mas'ullarining 2023-yilda bajarilgan ishlar va joriy yil rejalari xususida axborot eshitildi. Boshqarma boshlig'i Ahad Murodovning ommaviy axborot vositalari vakillariga bergan ma'lumotiga ko'ra, o'tgan 2023-yilda prezidentimizning 408-sonli qarori ijrosi yuzasidan viloyat hududidagi 278 ta qishloq va mahallalardagi jami 451 km ichki yo'llarda ta'mirlash ishlari olib borilgan bo'lsa, Vazirlar Mahkamasining 154-sonli farmoyishi ijrosi bo'yicha 298 ta qishloq va mahallada 319.5 km ichki yo'llar ta'mirlangan. Ochiq byudjet loyihasi doirasida ta'mirlangan ichki yo'llar esa 297.8 km tashkil etmoqda. Qolaversa, o'tgan yil davomida tuman va shahar hokimliklari bilan birgalikda 536 km ichki yo'llarga hashar yo'li bilan shag'al yotqizildi. 2024-yil davomida viloyatdagi 2200 km ichki yo'llarni ta'mirlash rejalashtirilgan bo'lib, ochiq byudjet loyihasi hamda obod xonadon, obod ko'cha, obod mahalla mezonlari asosidagi ishlarga ham alohida e'tibor qaratiladi. Jumladan umum foydalanuv yo'llarida 615.5 km. Bundan tashqari ichki xo'jaliklar aro yo'llarda 1583.5 km yo'llarda ta'mirlash ishlarini rejalashtirib qo'yilgan. Bundan tashqari bu yil ham mana shu ko'prik sozlik sohasida 24 dona ko'prikni ta'mirlashni rejalashtirib qo'yilgan bizlar. Transport va piyodalarni xavfsiz harakatini tashkil etish maqsadida 12 dona yangi svetoforlar o'rnatish, aholi punktlari piyodalar uchun 33 km trotuar hamda velosiped yo'laklari qurish ishlari amalga oshiriladi. Matbuot anjumanida ommaviy axborot vositalari vakillarining mavzuga doir qator savollariga javob qaytarildi.